Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, qadrdonlar. Bugun biz Oltiariqdagi yangi obyektimizni tunakafon ishimizni boshladik. Sizlarga bitmagan, bo'lmagan holati, qanday holatini bir ko'rsatib o'tmoqchimiz. Qiziqishga ham biroz o'zingizlar tomosha qilinglar. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hamma yo'lda o'zingizlar tushunib olasizlar. Oltiariqdagi shu obyektimiz boshladik bugundan. Endi haligi kimgadir qiziq bo'ladi baribir. Bitmagan, haligi eski holati qanaqa bo'lgani, bitgan holati qanaqa bo'ladi, bir qator ko'rsatib o'tishni o'zimizga joiz bildik. Bu darvozaxonamizdan tunakafon bo'ladi, bu tomonlar ham, shapkalar ham bugundan boshladik. Bu shapkalarimiz ponni 90 gradusli bo'ladi. Qosh, novo, oqqa mo'kli bo'lyapti. Mana ikkita bolachiqlari ham bo'ladi. Tunakafon. Ichki tomonga bo'lmaydi. Faqat tashqi tomon fasadlarga. Bu tomonlar ham bo'ladi. Ponni orqa tomonda shapkasi ham bor, u tomon ham bo'ladi. Endi haligi tunakafon bo'lmasdan oldingi holati ham baribir kimgadir qiziq bo'lishi mumkin-da, qanaqa joyi bo'lsa shunaqa joylariga qarab fasollar ham tushib qolishini deb ko'rib o'zi fikr qilib oladi-da baribir. Tunakafon xizmatlari bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Hozirgi kunda 120 mingdan 140 ming so'mgacha hamma yo'g'i ichida qilib beryapmiz. Leysa Samarez tunaka usta haqqi. Uyda egasizlar faqat bitta obed bo'ladi, xolos xudo xolasa. Murojaat qilaverasizlar, nomerlarni qo'yib qo'yamiz.